Alisher aka, savdoning necha foizini marketingga sarflash kerak? Bu savol sal noto'g'ri qo'yilgan menimcha, lekin bu savolga ham javob berishga harakat qilaman. Procter & Gamble'da bir marketologdan shu savol berganimda, so'raganimda, abarotdan, ya'ni savdo tushumidan 4% deb aytgandi qaysidir brendga nisbatan. Lekin bu savolni o'zi tubdan noto'g'ri, chunki siz abarotda necha foiz sarflashni o'ylashingiz kerak emas. Balkim sizga mijozingiz necha pulga tushayotganini o'rganishingiz kerak va bilishingiz kerak, hisoblashingiz kerak. Misol uchun B2B biznesda lead generatsiya degan narsa bor. Misol uchun kimdir sizga reklama bersangiz, qo'ng'iroq qiladi. 10 million so'm reklamaga ishlatgan bo'lsangiz, 1000 ta odam qo'ng'iroq qilgan bo'lsa, necha pullan tushyapti bittasi, hisoblaysiz. Bitta qo'ng'iroqni narxi. U odamlar keyin bir necha etaplardan o'tadi va oxirida mijoz bo'ladi. Yetilik 10 ta odam mijoz bo'ldi. Bu degani 10 million sarflab 10 ta mijoz olib kelgan bo'lsangiz, sizning bitta mijozingiz narxi 1 million. 1 million bitta mijoz narxi sizni ko'taradimi yoki ko'tarmaydimi degan savol bersangiz, menimcha savolingiz to'g'ri bo'lgan bo'lardi.